3 ay avval Xitoy osmoni, dengizning noma'lum hududi. Yana u. Unga nima kerak o'zi? Senga ma'lumotlarni yubordim. Olg'a. Tushundim. Xitoy harbiy havo kuchlari, siz Xitoy osmoni hududidasiz. Iltimos o'zingizni tanishtiring. Tartib raqamingiz va parvozingiz maqsadini xabar qiling. Yoxud zudlik bilan yo'nalishingizni o'zgartiring. Seni eshitmayapman. O'zingni osarga solishni bas qil. Chiranma, gap so'zdan foyda yo'q. Bundanchi? Jahlini chiqargan ko'rinaman. Menimcha seni tushunib qoldim. Kuzatishda davom et. Ular hali ko'p vaysashi mumkin. Xitoy tilini o'rganish kerak. Ehtiyot bo'l. Tezlikni tushirdi. Mushuk sichqon o'ynamoqchi sanchoq. Hushyor bo'l. Ikkinchisi qani? Siz Xitoy osmonidasiz. Yo'nalishni o'zgartiring, zudlik bilan. Mijiqo. Aftidan ta'zirini berib qo'ymoqchi. Ayiqqa do'stmisan deyman. U abjirroq ekan, sendan ko'ra. Bu usulni kinodan ko'rib o'rgan deyman. Qo'y senchi, axir biz uchuvchimiz. Samo ovchisi, bu qizil sohil, topshiriq bajarildi, qaytyapmiz. Ikkinchi yo'nalishda ikki nafar noma'lum havo kemasi katta tezlikda sizga yaqinlashmoqda. Muddaosi nima ekan? Har qalay, ezgulik emas. Tayyor tur. Qoida buzarlar shimol tomon yo'nalishdi. Biz ta'qibdamiz. Balandlikni tekislang. Ko'rsatib qo'yamiz. Ular o't ochishdi. Chetlab o't. Uni yo'qotib qo'ydim. Haddan oshib ketishdi. Ta'zirini berib qo'yish kerak. Ko'rdim. Ana u. Biroq faqat bittasi. Alvido, bosqinchilar. Lanati, ortimizda ekan. Tuzoq, bu tuzoq. Yukni tashlash kerak. Bunisi oshib tushdi. Juftakni rostlaymiz. Qo'rqib ketdingizmi? Xo'sh, qalay? Oshirib yubormadikmi? O'zlari tilab olishdi. Topshiriq bajarildi. Sharqiy Xitoy, Tibet chegarasi. Kirish eshigiga 25 metr bor. Boshqaruv xonasi shimol-sharqiy burchakda. Aylanib o'tishingizga to'g'ri keladi. Men oynani ochib berishim mumkin, biroq nishon markazda turib qolaman. Chunki men uchaman. Shunchaki eshikni och. Tugatdingmi? Shoshirma. Shoshirmayman, ammo kimdir kelyapti-da. Uni ushlab tur. Qanday qilib? Oppa. Chekish mumkin emas. Endi kech. Tamom bo'ldik. U dunyoda ko'rishguncha. O'rtoq! Nima bo'ldi?
Hech nima. Himoya shovqinini o'chir, bu yerdan chiqib olay. O'chir olmayman. Sen chiqaver, pana qilib turaman. Ko'rsatmadagi yo'nalish bo'ylab harakatlan. U yerda hech kim yo'q. Nega yolg'on gapirding, Galvars? U yerda hech kim yo'q degandingku. Odamlarni aytgandim. Topshiriq düşman ma'lumotlarini olish edi. Düşman kuchigini emas. Janubiy Xitoy tog' tizmasi. Avvalgi qutqaruv guruhi hamani olib keta olmadi. Menimcha ular binoda qamalib qolishgan. Bino navbatdagi silkinishga dosh bera olmaydi. Bu yer xavfli hudud. Shamol haddan ziyod kuchli. Kuchcham ancha qiynaladi. Bardam bo'l. Ehtiyot bo'l, daraxt. Markaz, qabul. Navbatdagi silkinish qachon yuz beradi? Jala tobori kuchaymoqda. Sizda atigi 5 daqiqa qoldi. Yali, zinalar qulab tushgan. Qo'nishga hech qanday imkoniyat yo'q. Vaqtingiz, muallaq tur. Ularni qutqaramiz. To'g'ri, burchimiz shu. Biroq, hayoting undan-da muhimroq. Bino istalgan payt qulashi mumkin. Biror hol yuz bersa, hayoting xavf ostida qoladi. Erkak bo'l. Siz javob bering. Bu yerdamiz. Yordam bering. Iltimos. Biz bu yerdamiz. Bizni bu yerdan chiqaring. Eshik yopilib qoldi. Bolani ehtiyot qiling. Nari turing. Yali, nima gap? Hozir bir yer ko'chishi mumkin. Tezroq bo'l. Avval bolani bering. Ehtiyot bo'ling. Mahkam ushla. Yer ko'chishni boshladi. Hozir bino qulaydi. Arqonni tushir. Kelyapmiz. Tushundim. Tezroq, tezroq, tezroq. Ko'tar. Men 30 yil uchdim. Yaqinda ham sizdek yigit edim. Yosh va zabardast.
Biroq har qanday o'tmuş qahramonlari ham samo bilan vidolashadi. Bu ham bir sharaf. Ammo meni ham shu kun kutayotganini o'ylamagandim. Samo yosh va navqiron jangchilar makoni. Yangi yoshlar, shijoatli uchuvchilar keladi. Biz esa bu samoni sizga topshiramiz. Biroq vidolashish juda og'ir. Chunki tariximiz mana shu samoda yozilgan. Bundan buyog'iga ham osmonimiz sizdek jasur, mard o'g'lonlarning ishonchli qo'llariga o'tadi. Tinchlikni siz asraysiz. Chekimasa Basqa. Kuni kecha radio uzatgichdan yangi xushxabarni eshitdim. Bilasizmi, 9 soatlik masofani 6 soatda bosib o'tgan uchuvchidek shodlanib ketdim. Faxrlandingizmi? Ha! Sizchi? Shunday bo'la olasizmi? Ha! Albatta. Bizdan yaxshiroqsiz. Har gal sizga qarab hayratga tushaman. Nafaqat sizning jasoratingiz, mahoratingiz, shashtingizga, balki Vatanga sadoqat, muhabbat tuyg'usining so'nmas olovi kabi jo'sh urib turganiga ham. Siz zamonamizning umidli yoshlarisiz. Demakki, siz faqat va faqat muvaffaqiyat cho'qqisi sari odimlashingiz darkor. Shuning uchun ta'kidlash joiz, siz bu murakkab sinovlar jarayonida ba'zan mag'lubiyat onlariga ham bardosh berishingiz lozim bo'ladi. Jangchining iroda kuchi ana shunday damlarda charxlanadi. Siz samoga Hurmat bilan boqishingiz lozim. Faqatgina shu yo'l bilan zimmangizdagi mas'uliyatli vazifani bajara olasiz. Men bunga ishonaman. Tekslan! Rostlan! Erkin, o'tir. Azizam, Yillar davomida menga hamisha yelkadosh hamroh bo'lib, bariga sabr qilganing uchun senga mingdan ming rahmat aytaman. Uch İki, bir! Bir! Endi biz bilen, biz ham tushamiz. Ha, ha, biz ham. Ovozli boshqaruvni yo'q. Hamma buyoqqa qarasin, janob Luga gap yo'q. Ha! Ana bo'ldi. Qani, bir ko'raychi. Qani, qani. Qarayalik. Qarayalik. Qanday chiqdi? Ajoyib. Zo'r. Nega kulmadingiz? Kuldim. Ha, mayli. Yali bugun yanada malohatli bo'lib ochilib ketdi. Bu bilan seni nima ishing bor? Undan ko'ra suratini yubor. Suratini nima qilasan, ana o'zi. Bo'ldi, mayni ochlik qilma. Xo'pmi? Ochig'ini aytsam, menimcha unga yoqasan. Men chapga, sen yuqoriga. Bir kunlik ustoz, bir umrlik otadir. Siz bizning qahramonimizsiz. Nega baqirayasan? Bundan o'ziga qulay fursat bo'lmaydi. Nega doim ovsar deb fikrlaysan, ha? Taqdiring o'z qo'lingda, og'ayinda. Just
Yana bitti. Ana o meyveligi. İki bo'lagi yetadi. Men hozir. Mayli. Bunisidan ham bering. Hop, og'ir kunlar ortda qoldi. Endi birga bo'lamiz. Oradan shuncha vaqt o'tsa ham, hanuz go'zal ekansan. Kuylashingni tinglab, yana 18 yoshimga qaytib qolgandek his etdim o'zimni. Bilasanmi, qachon, qayerda, kim bilan quroldosh bo'lmay, baribir hamisha sen xayolimda eding. Doimo sen. Kim eding? Vudi. Qaysidi? Vudi, guruhdoshing. Janob Ludan birga tahsil olganmiz. Esla olmadim. Yali. Qo'ysang-chi endi. Mana shu qo'shiqni bitiruv kechasida ham kuylaganding. Ha. Qizil ko'ylakda eding. Ha? Yuzingi tort bilan urushgandi. Kim urgan? Menda. Albatta sen eding. Sen ham shu yerdamisan? Yalimisan? Xuddi o'zi. Men qalaysan do'stim? Ko'rmay ketganding. Zo'rmisan? Nimasini aytasan? Shuncha o'rgatsam ham baribir ayollarni ranjitayapsanmi? Janob Lu. Xalqaro parvozga ruxsat berishdi. Bu yerning maoshi yaxshi. Faqat haddingni bil, ketishdan avval menga uchira, rafiqam kechlik hozirlagan. Albatta uchrayman. Janob Lu, endi nima qilmoqchisiz? Parvozning yo'llari ko'p. Uchuvchisiz havo kemasi ham bor-ku, to'g'rimi? Ha. Yuzingni artmaysanmi? Qachon bu qarorga kelganding? Ancha avval. Meni olishlariga ishonchim komil emasdi. Shunga indamagandim. Xalqaro parvozlar. Menga churq aytmadingga? Sen nima, meni otammisan? Men otang bo'lishim shartmi? Sen akam deysan. O'qishni bitirganimizdan beri shunday. Lekin o'ylab qoldim-da. Boshqacharoq yashamoqchi bo'ldim. O'zingga boshqa sherik topasan hali. Har kim ham menga sherik bo'la vermaydi. Biz eng zo'ri edik. Nahot unutgan bo'lsang, ketsang hali pushaymon bo'lasan. Eng zo'ri? Faqat bitta bo'ladi. O esa sen. Boshlandi. Har qanday sohada ham boshliq bitta bo'ladi. Qolganlar yordamchi. Masalan, sen va Yalini olaylik. Shuncha yillar davomida ikkingiz ham mag'rur yashadingiz. Shuning uchun birlasha olmadingiz. Lekin bu mutlaqo boshqa masala-ku. Akam sifatida qarorimni hurmat qil. Tushunarlimi? Hey. Nega tortishyapsiz? Ketish kerak. Qani yuring. Yurmaysanmi? Boravering. Men qolaman. Samo ovchisi maxfiy harbiy havo kuchlarimiz. Nishonimiz havo mojarolari. Biz harbiy havo kuchlarining eng yuqori pog'onasidamiz. Shuning uchun ham bizga jangovar arslonlar degan nom berilgan. Bizni bo'limga kirar ekansiz, bu zimmangizga ulkan mas'uliyat va javobgarlik yuklaydi. Biz bilan o'z sharafingizni himoya qilasiz va buyruqlarga so'zsiz itoat etasiz. Eng xavfli topshiriqlarni bajarish jarayonida ko'plab murakkab vaziyatlarga tushasiz. O'shanda faqat o'z kuch, bilim va salohiyatingizga tayanasiz. Kim fikrdan qaytsa, o'g'irli safdan chiqib ketishi mumkin. Qo'rqityapsan. Har biringizni shaxsan o'zim eng zo'rlari ichidan saralab oldim. Ish borasida batafsil tushuncha berish uchun
barchangizni shu yerga to'pladim. Ochig'ini aytaman. Hammangiz menga yoqasiz. Yuzingizdagi ishonchli ko'rish men uchun yoqimli. Axir bu faxr, vatan oldidagi burch tuyg'usi. Endilikda siz bu hislarni amalda isbotlashingiz darkor bo'ladi. Siz uchun faqat shunday rohatni taklif eta olaman. Men samo ovchisi, maxsus bo'limi kapitaniman. Men ismim Ling Weifing. Ana xolos. Tasavvurumdagidan da mahobatliroq ekan. Vodiygacha 3 chaqirimlik masofa bor. Siz hozir maxfiy harbiy bo'lim hududidasiz. Agar tayyor bo'lmasangiz, ortga qaytishingiz mumkin. Unutmangki, bu joy yer yuzida mavjud emas. Guvohnoma. Hoy, ichida surat bor edi. Uni olsam bo'ladimi? Bo'ladi. Hamyon bilan telefonni ham berasiz. Kitob bilim manbai, elektron kitob esa mumkin emas. Yana nima? Hech nima. Bu nima bo'ldi? Shamollashga qarshi. Suratni olasizmi? Vertolyot uchuvchisi Zhao Yali. Uchuvchi serjant Gao Yuan, chaqmoq guruhidan. Wu Ji, oltin dubulg'a va keskin shamshir mukofotlari sovrindori. Axborot xavfsizligini ta'minlash bo'limidan tahsil olganman. Qurollar, jang san'ati va portlovchi moddalarni puxta o'zlashtirganman. Noqulay ob-havo va dovul menga muammo emas. Samom, sizga men kabi mutaxassislar kerak. Bo'limga olishlariga ishonchim komil. Eng mohir uchuvchi bo'lish uchun shu yerdaman. Uch turdagi qiruvchi samolyotlarda istalgan ob-havo sharoitida ucha olaman. Yaqinda chegarada chiqqan muammoda ishtirok etganding, shu to'g'rimi? Bu men uchun oddiy bir mashg'ulot bo'ldi, xolos. Bundan tashqari, men yana... Tushunarli. Nima uchunligini bilmadim-u, ammo baribir aytmoqchiman. Yerda o'tkazilgan har bir soniya men uchun vaqtni behuda sarflashdir. Ayting-chi, qachon samolyotga chiqaman? Hozir. Tushundim. Ha, buni uddalayman. Ling Weifeng! Yaramas! Bu matonat sinovi. Siz dushman hududiga qulagan uchuvchisiz. Zudlik bilan kelishilgan manzilga yetib borishingiz kerak. Bu yerda sizni qutqaruv guruhi kutadi. Yo'nalishni aniqlab turuvchi uskunadan foydalanasiz. Joylashgan manzilingizni faqat maxsus bo'lim ko'rib turadi. Ammo avval dushman changaridan qochib qutulishingizga to'g'ri keladi. Qutqaruvchi Qabul, qanday eshityapsan? Seni eshityapman, Qabul. Hozir S1H45 nuqtasidaman. Yerda qolgan uchuvchi radio sukutni saqlashi lozim. Toki belgilangan hududga belgilangan vaqtda yetib bormagunicha dushman tomonidan aniqlanib qolishdan qochish uchun. Mana bu shunday holatning yaqqol misoli. Birdan g'oyib bo'ldimi? Lekin to'lqin aynan shu yerdan chiqdi-ku. Mana to'lqin manbai.
Ayyor Gao. Ular meni topib olishlari mumkin. O'zini joylashgan nuqtasi va harakatlanish tezligi inobatga olinsa, qutqaruvchi uni aynan shu yerdan olib ketishi kerak bo'ladi. Nega bunday yuguryapti? Kapitan Ling, Vudi haqiqiy jangda allaqachon o'lgan bo'larmidi? Oltin dubulg'ani jiddiy mukofot deb o'ylagandim. U barini chippakka chiqardi. G'irt ovsar ekan. Unchalik Meroga o'xshamaydi. Tayyor. Nyanshan janubi. Qutqaruv guruhiga uchrashuv nuqtasi yuborildi. U ko'chirildi. Vodiy to'lqini yo'nalishini tasvirga uzat. Kattaytir. Yana biroz. Nima? Nima bu? U yozuv qoldiribdimi? Nyanshan janubi. Keldim. Menga gap yo'q. Panda vaqi. Chopib charchamadingmi? Xayronmisan? Uchta xatoyingni sanayman. Birinchisi, aloqa vositalaringni tashlading. Ikkinchisi, iz qoldirding. Tentak. Uchinchisi esa, hey. O'zing qara. Bizga markaz yubordi. Yo'naltirgich orqali xabar yuboribsan. Kallanga qoyil. Bu g'irromku. Ehtiyot bo'lish kerak edi. Samo ovchisiga xush kelibsan. Taslim bo'l. Yali, boplading. Shaxs aniqlashdan avval joylashgan hududni yubording. Sen dushman sanalasan. Qoyil. Qiz juda suluv ekan. Musaffo osmon ostidagi quyoshning iliq nurlari taralib turgan bu maskan chinakam xushmanzara tabiat qo'ynida joylashgan ekan. Bilsam og'ayni, menga teng kelishing uchun ancha ter to'kishingga to'g'ri keladi. Chunki men osishda hali to'xtab qolmayman. Mana ko'rasan, xullas hasading kelmasin. Meni sog'inib yig'lama. Seni yaxshisan. Iyalini ko'nglini ovla. Bir daqiqa. Shoshmetr. O'zingdan ko'r. Qo'ling ko'tar. Qani bo'l. Salom. Meni kimdir ko'ryaptimi? Siz Havo amakimning do'stimisiz? To'xta dedim. Dodo, Siosio, yana to'polon qilyapsizmi? Qochdik. Sizni qutqaraman. Qochamiz. Qani? Dahara harbiy havo markazi, Maqbul Respublikasi. Qabul etilsin. Rad etilsin.
Kuch kerak emas. Aql kerak. Yali. Seni tutuş. Juda ham qiyin. Lekin baribir tutding-ku. Nega sama ovchisiga a'zo bo'lding? Chunki eng zo'r uchuvchi bo'lmoqchiman. Yana kim? Xaochen! Sen g'irt to'n kesan! Bu yerga kelishing kerak edi, uning uchun emas. Boshqa sababi bor. Boshqa. Hech qisi yo'q. Qo'yaver. Ezra, bir yaka çıkayım. Uçamaz, uçamaz. Şunday. Dostum, bu sırada ikkilemçi yönelik deyip namlagan. Darvaqi, men onşa biraderimni unutmayman. U eng yakın dostum. U meni hatta sevgan kızımdan ham yaxshiroq biladi. Gerçi hali hech bir kız bilan tanışmagan bo'lsam da. Xolas kalam, bu tug'ishgan akamdek bo'lib qolgan. Darsimiz tugadi. Ko'rishguncha. Tajribali jangovar uchuvchi bo'lish uchun birinchi galda quroldosh birodaringiz bilan do'st ishingizni maslahat qilaman. Bo'pti, bugunga bo'ldi. Xayr. Dars juda qiziq o'tdi.
Sen nafaqat mohir uchuvchi, balki zakki muallim ham ekansan. Endi ko'p vaqtim samoda o'tgan. Tajribam shundan. Lekin baribir bir narsaga hech tushunmayapman. Nimaga? Tinglovchilar sizni avval abjir uchuvchi bo'lgan deyshtdi. Nahotki shunday oddiy uslubni tushunmasangiz. Meni o'ylantirayotgan yagona narsa, dushman seni qulay nishonga olgan paytda nima uchun bulutlar orasiga yashirinib olishingga imkon berdi ekan? Mamlakating ko'p yillardan beri urushda qatnashmagan. Biroq ertaga urush boshlanib qolsa, xo'sh, nima bo'ladi? Umuman siz bunga tayyormisiz? Shunchaki misol keltirdim xolos. Seni rangitishni istamadim. Mayli, ertagacha. Rahman, Mahbu harbiy havo kuchlari ma'lumotnomasi. Rahman 3000 soatdan ko'p vaqt parvoz qilgan. 400 ta harbiy topshiriqni bajargan. Aloqa uzildi. Gettik. Ana çapta, koç yaptı. Ota aç. Bana kal. Yaka. Olga. Mashinaga chiq. Qimirlama. Yoqsa o'lasan. Yo'q. Dodo, Dodo. Dadajon. Dodo, Dodo. Dadajon. Dodo. İltimos, o'tinaman, qizimni o'ldirmang. Qimirlama, yoqsa otib tashlayman. Qo'lingni ko'tar, ablah. Qo'lingni ko'tar. Ularni qo'yib yuboring. Qurolni tushir, yoqsa otaman deyapman. Qo'lingni ko'tar. Tushir qurolni. O'ldiring uni. O'ldiring. Ularni qo'yib yuboring. O'chir ovozingni. O'ldiring uni. Oting. Ularni qo'yib yuboring. Qolganlarni qutqarishni istasang, qurolni tashlashni maslahat beraman. Buni senga daxli yo'q. Dada! Dadajon! Dodo! Dodo! Oh,
Ovchi nishonga yo'l oldi. Ovchi, nishonga yaqinlashyapmiz. Tushundim. Nishonga yaqinlashyapti. Manzilni o'zgartiring. Ovchi, yangi nishon 200 soniya beraman. Nishon o'zgardi. C nuqta. Vektor 30 bo'yla 5 chaqirim narida. Tushundim. Yo'lga tushdik. Tezroq qimirlang. Ovchi, senda 150 soniya vaqt qoldi. Tushundim. Nishon sari uchyapman. Yo'nalish 135. Lazerli nishonni hozirlang. Nishon belgilandi. Lazer nuri yoqildi. Tushundim. O't ochyapman. Lazer nishonini o'chirib qo'y. Xo'p bo'ladi. O'quv mashg'uloti murakkab bo'lishi kerak. Bu nimasi bo'ldi? Ovchi, topshiriq bajarilmadi, ortga qayt. Topshiriq yakunlanmadi, ikkinchi urinishga ruxsat so'rayman. Topshiriq bajarildi, mana endi qaytaman. Natija yaxshi. Deyarli siznikiga yaqinlashdi. Deyarli. Demak, hali tayyor emas. Ko'rdingmi? Hali ham qoni qaynagan. Maqbul Respublikasi Mudofaa vazirligi. Asirga olinganlar haqida ma'lumotlar. Ser, ser. Nur guruhi qo'paruvchilari hujumni o'z zimmasiga oldi. Shundaymi? Aeroportdagi Xitoy guruhi nima bo'ldi? Bilmayman, ser. Hali topilmadi. Xo'sh, bular haqida generalga nima deyman? Bilmaymiz, ser. Chamasi ularni o'g'irlashgan. Chamasi? Qachongacha taxmin qilasiz? Unda joyingizni ishchan xodimga bo'shatib qo'ying. Endi generalga nima deyishni o'ylang. General? Government forces have officially escalated the situation to a level 1 terrorist attack. Prior to this, the government has already... Bugun yetarlicha noxush xabarlar eshitdim. Aqalli sizda xush xabarlar bordir? General, bugun aeroportdagi xitoylik ishchilar o'g'irlandi. Ular hanuzgacha topilmadi. Aloqa ham uzilgan. Hozircha shu. Sizni ogohlantirgandim, general. Bu so'nggi qo'ng'irog'imiz. Rahnomani ozod etishingiz uchun sizda ro'parasi 36 soat vaqt bor. Yo'qsa, va'da qilingan ishni amalga oshiraman. Sizni o'zim ogohlantiraman. Bu sizga o'yin emas. Hatto raketani zabt etgan bo'lsangiz ham, uni ishga tushira olishingiz uchun sizda texnik imkoniyat yo'q. Vaqtni behuda sarflamang. Buvimni bir gapi bor edi. Tog' ma'budasi ko'z yosh to'ksa, xalqimiz boshiga balolar yog'iladi. Hoziroq Xitoy hukumati bilan bog'laning. Hammasi tayyor. Men polkovnik Rahmonman. Harbiy havo kuchlari bo'limi rahbari.
Tajribali jangchi sifatida. Ularda ballistik raketani ishga tushirish uchun barcha imkoniyat borligini tasdiqlayman. Mazkur qurolning ta'sir doirasi 1,5 ming chaqirim radiusni qamrab oladi. Hushyor bo'ling. Asrlar kon yaqinida. Umumiy hisobda 37 nafar inson g'oyib bo'lgan. Ularning 9 nafari Xitoy fuqarosi. 2 ta bola ham bor. Fikrimizcha ular jangarilar asirida. Ularni ozod etish uchun Nur guruhi jangarilari qator qo'poruvchilik harakatlariga javobgar shaxs bo'lgan rahnamosini ozod etilishini talab qilishyapti. 14 oy avval Mahbuba hibsga olingan edi. Ayni damda Mahbub harbiy havo kuchlari bo'limi qo'poruvchilari qo'lida ekani aniqlangan. Respublika hukumati rasmiy tarzda yordam so'rab murojaat qilgan. Havodan hujumga o'tuvchi 2 ta Xitoy qiruvchi samolyoti va qutqaruvchi guruhini jangarilarga barmoqni bersak, butun bir qo'lni tishlayman deyishadi. Qo'mondon bu ikki taraflama hamkorlikdagi topshiriq bo'ladi deb buyruq berdi. Topshiriqdagi sherigingiz kim bo'ladi? Hozirgi ko'rsatkichlarga ko'ra eng yaxshi nomzodingiz Vudi. Barcha imtihon natijalarida Vudining ko'rsatkichi boshqalardan ancha yuqori. Biroq Vudini tavsiya qilmayman, chunki asirlar orasida uni sobiq quroldosh do'sti ham bor. Maqsadimiz esa qutqaruv emas, balki ko'makdir. Uning hislari jarayonda noqulay vaziyatni yuzaga keltirishi mumkin. Bugungi navbatchi uchuvchi kim? Men. Shu xolosmi? Topshiriqda ishtirok etishni istayman. Tajribaliman. Topshiriq vaqtida hech qanday hissiyotga berilmayman. Chaqmoq parvozga tayyor. Ovchi parvozga tayyor. Parvozga ruxsat. Chaqmoq ovchi, harbiy safni saqlang. Tushundim. Ovchini anchadan beri taniysanmi? Senga savol berdim. Oliygohdan beri tanishmiz. U doim sheriging bo'lganmi? Ha, doim. Samo ovchisiga o'tmagunimcha. Chegaradagi mojaro bayonotini o'qigandim. U aqlli yigit ekan. Tashvish qilma, hammasi yaxshi bo'ladi. Kapitan Ling tanlagan yo'nalish kompyuter dasturidagi hisobot bilan to'laqonli mutanosib keldi. Bu eng qisqa va xavfsiz yo'l. Chaqmoq. Uchuvchisiz havo kemasi ma'lum qiladi. Yo'nalish bo'ylab qarshingizda radar bor. Hushyorlikni oshiring. Bu xatarli bo'lishi mumkin. Balandlikni tushiring va tayyor turing. Sizni tushundim. Hushyor bo'lamiz. Bu yerda radar bor. Joylashuv nuqtasi 225 darajada. U ro'yxatda yo'q. Ishlash uslubi ham biroz shubhali. Mahbub tizimi allaqachon eskirib bo'lgan. Men uni hanuz ishlayotganiga hayronman. Rahmat, hammasi tayyor. Ularga nimaga qodirligimizni ko'rsatish vaqti keldi. Keyin ular akamni qo'yib yuborishadi. Harbiylar bizni o'rab olishgan. Hozir 2 ta Xitoy qiruvchi samolyoti yaqinlashmoqda. Ularni urib tushir. Xo'psan. Yigitlar, hamma mashinalarga! Chaqqonroq, chaqqonroq. Yerda kuzatuv tizimi ishga tushdi. Ular raketa uchirishdi. Tarqalamiz, chetlab o'tish usulini qo'llaymiz. Tushundim. Balandlikni tushir, tezlikni oshir, portlagichlarni tashla. Thank you.
derece yukarıya götürün. Raketa haddan ziyot yakında. Bitiruv kechasi qilgan uslubini qo'llaymiz. Tushundim. Chapga qarab uchaman deyapman. Endi nima qilamiz? Ko'p gapirmay ortimdan qaytar. Yuqoridan aylan. Raketa qarshingizdan kelyapti. Chaqmoq. Ketdik. Chaqmoq. Chaqmoq. Samo ovchisi, topshiriq bekor qilindi. Ortga qaytamiz. Shikastlanish darajasini aniqlash kerak. Chaqmoq. Samolyotni boshqara olasizmi? Ko'zim ko'rmayapti. Hech nimani ko'rmayapman. Chaqmoq, samolyotning dum qismi jiddiy shikastlangan. Ikkala taraf ham, boshqaruv qismi ham. Tushundim. Chaqmoq. Lozim topsangiz samolyotni tark eting. Tark eting. Anchadan beri uchaman-ku. Biroq marta meni parashutda ko'rganmisan? Boz ustiga hozir begona hududdamiz. Shikastlanish darajasini bildim. Endi qaytishim mumkin. Ovchi, senga ma'lumotlarimni yuboraman. Meni boshla. Unutma. Shu ondan sen meni ko'zlarimsan. Tushundim. Qarshimizda cho'qqi bor. Chapga oling. Chapga oldim. To'g'rilang. To'g'riladim. Shunday ushlang. Tekislaning. Chapni kamaytiring. O'ngga oling. O'ngga oldim. Tezlik haddan ziyod katta, 75 ga tushiring. Tushiryapman. Tushiryapman. Qo'nish uchun tekislaning. G'ildiraklarni tushiring. Yaxshi. Ravon ushlang. 40. 40. 30. 30. 20. 20. Qo'ning. Kapitan Ling, kapitan. Kapitanlik, bardan bo'ling. Eshikni ochinglar. Tarqalamiz. Chetlab o'tish usulini qo'llaymiz. Portlagichlarni tashla. Balandlikni tushir. Tezlikni oshir. 30 daraja yuqoriga ko'tarir. Tekislan. Endi nima qilamiz? Ko'p gapirmay ortimdan qaytar. Layoqatsizligingiz prezidentni g'azablantirmoqda. Nima qilib bo'lsa ham asirga olingan Xitoy fuqarolarini ozod qilishingiz kerak. Yo'qsa bu ishga Xitoyni o'zi aralashadi. Oh.
bu yerdan tirik chiqib keta olamizmi o'zi? Xavotirlanmang. Ular bizga qo'l tekiz olishmaydi. Tez orada bizni qutqarishadi. İşaretler. Oçer! Onge şifakar gerek. Ovqatlanib olishing kerak. Oldinda hali juda uzoq masofa bor. Chunki sen xitoyliklarga xabarimizni yetkazasan. Ochig'ini aytsam, bugun meni hayratga solding. Agar biron gaping bo'lsa, yuzimga aytaver. Yashirib o'tirma. O'zing aytchi. O'limga ilk bora tik qarab nimani his qilding? Ayniqsa o'zing kimnidir o'ldirganingda. Bu ajoyib emasmi? Yo'q. Bu jirkanchish. O'sha onda men askar tinchlik uchun ko'ksini tutishi lozimligini angladim. Fikrimcha sen jasur askarsan, men kabi. Sen o'z davlating va xalqingga xiyonat qilding. O'zingni askar deb atashga qanday hadding sig'yapti? Sen qudratli va tinch o'lkadansan. Urushda qatnashmagansan, haqoratlar va yo'qotishlarni boshingdan kechirmagansan. Mehr-muhabbat nashidasida erki o'sgan arzanda bola kabisan. Shuning uchun butun olamdagi mazlumlarga rahim shafqat tuyg'usiga g'arq bo'lgansan. Men xalqimga xiyonat qilmadim, lekin hukumatim menga xiyonat qildi. Endi xitoylik askar sifatida bunga sen tovon to'laysan. Biz Xitoy hukumatini rasman ogohlantiramiz. Agar bizni ichki mojaroga aralashsangiz, polkovnik, Xitoylik asirlarni hammasini bo'g'zidan so'yamiz. To'xta. Uddaladik. Uddaladik. Biz uddaladik. Uddaladik. Toya. Uddaladik. Uddaladik. Omading bor ekan. Yana uchrashdik. Va'dangda turishing kerak. Ozodlik va Landovning ishi ketyapti.
Qo'y mahbus. Sen homilador rafiqamni o'ldirding. Sendagi iflosni yashashga haqqi yo'q. O'ldiraman. Yo'q, yo'q, yo'q. Yot, yerga yot. Yerga yot. Nega uni ozod qildingiz? Bundaylarni o'ldirish kerak. Testi bir yordam kerak. O'ldirish kerak. O'ldirish. Xitoy favqulodda vaziyatlar vazirligi. Mahbu. Bosh nazorat markazi. Tashqi ishlar vazirligi matbuot anjumani. Boshqaruv markazi. G'arbiy Nyanshan, Pekin yaqinida. Kimni o'sha do'stimisiz? Bu yerda mazali taomlar yo'q. O'ynaydigan joy ham yo'q. Hatto multfilm ham qo'yib berishmayapti. Bu yer sizga ham yoqmaydi. Soat 45 daqiqa avval ikki taraflama hamkorlikdagi aksil qo'poruvchilik harakatida Xitoy qiruvchi samolyotiga hujum uyushtirildi. Uchuvchilarning biri jarohatlandi. Samolyot shikastlandi. Josuslarimiz maxbu hukumatı ayrim harbiy bo'linmalar ustidan nazoratni yo'qotganini aniqlashdi. Hodisa ro'y bergandan 5 soat vaqt o'tdi. Ayni damda jangarilar belgilagan vaqt tugab boryapti. Rahmon o'ldirilgani uchun qo'poruvchilar endilikda asirlarni yo'q qilib, ballistik raketani ham ishga tushirishlari mumkin. Uning ta'sir doirasi 1500 chaqirim radiusini qamrab oladi. Ya'ni Xitoy g'arbining bir qismini ham. Shuning uchun endi biz mazkur qutqaruv jarayoniga aralashishimiz darkor. U tez va aniq bajarilishi lozim. Asirlarni jangarilarga sezdirmagan holda qutqarish lozim. Ayni daqiqalarda asosiy muammoni chestoqa tizmasida joylashgan radarlar to'g'dirmoqda. Ular barcha havo kuchlariga to'g'onoq bo'lmoqda. Jangarilarda esa qiruvchi samolyotlarni urib tushiradigan raketalar ham bor. Bizda ham qudratli himoya tizimi va ta'minoti mavjud. Ayni vaziyatda esa dastlab dushmanning quvib solar raketalarini yo'q qilish lozim. Ma'lumotlarga ko'ra radar kuzatuv ostida nazoratsiz maskanlar mavjud emas. Radarlarning doira hududni suratga olishda yonib o'tish oralig vaqti 10 soniyani tashkil etadi. Shu qisqa fursat mobaynida samolyotlarimiz eng kami 20 metrlik masofani 30 metrlik balandlikda ko'tarilmagan holda bosib o'tib, yuqori tezlikda hududga kirib olishlari lozim bo'ladi. Vodiy tog' tizmasida turli balandlikdagi qator qirrali cho'qqilar borligini inobatga olsak, uchuvchilarimiz ikki taraflama xavf-xatar orasida qolishadi. Bu g'oyat murakkab topshiriq bo'lib, boz ustiga u tunda amalga oshiriladi. Bugun ularning raketasidan qochib, garchi radar ischil suratda ishlasa ham, yonbosh nur quvvati baland ekanini payqadim. Bizning so'nggi aksil radar uskunamiz ularning antennasidan chiqayotgan zaif to'lqin nurlarini tuta olishi mumkin. Natijada chestoq tizmasi bo'ylab to'g'ri raketa omboriga uchib o'tishi mumkin. Keyin balandlikka ko'tarilib, radar kuzatuviga tushganimda sherigim nazoratsiz nuqtadan yorib kirib, ularning radarini yo'q qiladi. Oqibatda esa raketalar ishdan chiqadi.
Keyin men raketa omborini yo'q qilaman. Mahbub hukumati jangarlarning rahnamosini ozod qilayotgan paytda uni o'ldirishdi. Buni tonggacha kechiktira olmaymiz. U holda tunda uchamiz. Havo kemasi nishonga yo'l oldi. Komandan buyrug'iga ko'ra, bu yerda jangarlar guruhiga Batu va Gao Yuang boshchilik qilishadi. Zhao Ali esa o'z navbatida vertolyotdagi qutqaruv guruhini olib boradi. Vudining samodagi sherigi esa uchuvchi Zhang Li bo'ladi. Tushunarli. Biron gap bo'ldimi? Ta'assufki, u avvalgi topshiriqni bajara olmay qaytgandi. Qahramon uchun chandiq iftixor timsolidir. Topshiriq har qanday omildan ustun. Agar u chinakam uchuvchi bo'lsa, muammo chiqmaydi. Tajribamni hali yetarli emasligini fahmladim. Biroq bu topshiriqni aynan men bajarishim kerak. Chunki u yerda parvoz etdim va mahalliy hudud haqidagi bilimlarimga zarurat tug'ilishiga ishonaman. Hech qanday va'da bermayman. Chunki va'da berganingda seni oldinda nima kutayotganini bilmaysan. Vatandoshlarimiz hozir aziyat chekishmoqda. Agar ularni biz himoya qilmasak, unda kimni himoya qilamiz? Bugun qarshingizda turish sharafiga muyassar bo'ldim. Samo ovchisining maxfiy guruhi jangchilari oldida har biringiz harbiy havo kuchlarining eng tajribali jangchilari orasidan saralanib olindingiz. Uchuvchilar, desantlar, merganlar, jang san'ati ustalari. Biroq muhimi nufuzingiz emas, balki orangizdagi mustahkam birdamlik va vatan tuyg'usidir. Oldingizda muhim jang turgan bo'lsa-da, hozirning o'zidayoq ko'zlaringizda g'alaba uchqunlari chaqnayotganiga guvoh bo'lyapman. Siz vatandoshlaringiz xaloskorisiz. Bu askar uchun nafaqat burch, balki iftixor hamdir. Shijoatingizni razil dushmanga ko'rsatib qo'ying. Bizga qarshi chiqib, u katta xatoga yo'l qo'yganini anglab yetsin. Mening norg'ul o'g'lonlarim, siz bilan yelka-yelka turib jang qilayotgan quroldosh do'stlaringizni asrang. Har biringiz omon qaytishingizni so'rab, yaratganga iltijo qilaman. Yali. 10 daqiqadan so'ng uchamiz. Hoy. Tunda tog' tizmasida noqulay ob-havo kuzatilishini aytishdi. Shuning uchun parvozda ehtiyot bo'l. Albatta. Radar bir necha soniyada seni aniqlaydi. Shuning uchun hammasini tez bajar. Albatta. Bo'lmasam-chi, avval bunday sinovdan o'tkansan-da. Xavotirlanma. Men qaytaman. Tangri o'zi qo'llasin seni. Havo kemasi belgilangan nuqtaga yetib keldi. Topshiriqni bajarishda tez va aniq harakatlaring.
Hushyorlik yuqori darajada bo'lish kerak. O'zga davlat hududida ekaningizni zinhor unutmang. Toki sizga hujum bo'lmaguncha faqat harbiy qurol omborini yo'q qilish bilan cheklaning. Asirlar va qurollar miqdori ishlatilgandan tashqari kamaymagan holda siz bilan qaytishi lozim. Buni unutmasligingiz shart. Chaqmoq parvozga tayyor. Ovchi parvozga tayyor. Bir daqiqadan so'ng belgilangan hududga kiramiz. Bu oddiy topshiriq. Asabiylashibsanmi? O'zingchi? Balandlik 75, tezlik shimol-g'arbga me'yorda. 30 soniyaga hozirlaning. Tashvishlanma. Seni sog'oma uyga qaytishing uchun bor imkoniyatimni ishga solaman. Rahmat. Boshqalar haqida ham shunday qayg'ur. Jangchilar, yaratgani o'zi qo'llasin. Topshiriq bajarildi. Qaytayapman. Mahbu Respublikasi chegarasi. G'arbda 2 nafar soqchi bor, sharqda 6 nafar. Ikkitasi qurollangan. Ikkinchi guruh sharqqa harbiy mashina yaqinlashmoqda. Ikkinchi guruh belgilangan nuqtada. Birinchi guruh belgilangan nuqtada. Qarshilik moslamasi o'rnatildi. Piyoda guruh ichkarida. Ovchi chaqmoq. So'nggi yoqilg'i quyildi. Ikkinchi bosqichga o'ting. Belgilangan manzilga yetdik. Chest tog' tizmasiga kiraman. Ovchi qabul.
Balandlik 35 metr, tezlik 78.278 basıp ötildi. 80 qaldı. O nişonga 30 saniyede yetib boradi. 30 saniyede radar nurları nazorat doirasiga qaytadi. Ovchi sezdirmaya hududga kirdi. Uddaladi. 15 soniyada vodiyda bo'ladi. Ovchi radarga tushmadi. Sizib kirish topshirig'i bajarildi. Devorni tekshir. Asirlarni topdik. Hammasi toza. Xitoyliklar qani? Xitoyliklar qani? Injosuslar yanglishdi. Vatandoshlarimiz qonda emas ekan. Uchuvchisiz havo kemasi nazoratini o'tkazing. Zaxira rejasini hozirlang. Xo'p. Aeroportdan 43 chaqirim narida bir guruh harbiy mashina harakatlanayotgani aniqlandi. Markaziy mayoqdan qator aloqa to'lqinlari tarqatilmoqda. Qiruvchilar faollashish ehtimoli yuqori. Kuzatuvchilarni yuboryapmiz. Kemalak 5 kuzatuvga shay. Kondagi asirlar ozod etildi. Ovchi, ovchi, kondagi asirlar ozod etildi. Buyruqni kut. Qabul, havodan zarba berishga shayman. Osmonda. O'toch. O't, tezroq. Tezroq, tezroq. Olg'a, olg'a. Qani, hayda, hayda. U qayerdan paydo bo'ldi? Sira tushunolmadim. Xuddi sharpa kabi to'satdan radarda paydo bo'ldi. Tezroq, tezroq. Hayda, bo'la qol. Abba! Tamam, bulduk! Nişan aniqlandi. Hammasini tushundim, qabul. Men nişonga tushdim. Reja bo'yicha ish ko'ramiz. Ovchi, tushundim. Hujumga o'taman. Radar manbasini aniqladim. Uni nishonga oldim. O't ochyapman. Nishon yo'q qilindi. Chaqmoq topshiriqni bajardi. Kuzatuv tizimi yo'q qilindi. Qutqaruv guruhi uchun yo'l ochildi. Tushundim. Ikkinchi guruh lazer nishonni yoqing. Tushundim.
qochdik. Muqaddas nurga sharaflar bo'lsin. Muqaddas nurga sharaflar bo'lsin. Ovchi, ovchi, asirlar konni tark etishmadi. Hujum bekor qilinsin. Qabul. Ular yana 30 metr nari yurish kerak. 20 metr. 10 metr. O't och. Ovchi o't ochyapti. Birinchi rohibni o'ldirishdi. Bizni aldashibdi. Nima bo'ldi? Bizni aldashdi. Ular bilan sulh tuzmaslik kerak edi. Nima? Rahnamoy endi qaytib kelmaydimi? Biz bajaramiz. O'z va'damizda turamiz. Qani yurlaring, yaramaslar. Yur dedim. Imillama. Yur dedim, lanati. O'char ovozingni. Kemalak 5, asirlarni ko'ryapman. Yali! Hao Chen qani? Ular bu yerda emas, xitoylik asirlar aeroportda ekan. Ochi, eshitdingmi? Ochi, qabul. Hozirgina buyruq oldim. Chaqmoq qoladi va xorijlik asirlarni pana qiladi. Tushundim. Ikkinchi guruh, zudlik bilan asirlar omboriga qayting. Chaqmoq, ikkinchi qutqaruv guruhini pana qilib tur. Chaqmoq tushundi. Birinchi guruh parvozga shay. Bolalarni yo'qot. Siz yo'qlaring. Bolalarni yo'qot dedim. Dodo! Qolganlarni o'ldiring. Tayyormi? Ha. Buna butun dunyo ko'radi. Hao Chen, pand berma. Rejamni anglashing kerak. Qo'rqmang. Xitoyliklarni asirga olganmiz. Quloq soling. Hozir nima bo'lishdan qat'iy nazar, og'zingizni katta ochib, quloqlaringizni mahkam yoping. Bolalar, quloq soling. Siz ham shunday qiling. Og'zingizni katta ochib, quloqlaringizni mahkam yoping. O'chir ovozingni, it, jim bo'l. Men aytganday qiling, yo'qsa hammamiz tamom bo'lamiz. Yoting! La'nat! Ming la'nat senga. Avval o'zingni bil. Bu
zudlik bilan konteyner orasiga choping. Chaqqonroq, chaqqonroq. Diqqat, hozirroq tarqalib qutqaruv ishini boshlaymiz. 3 daqiqadan so'ng ko'chirish nuqtasida uchrashamiz. Gaoyang! Ha, menman. Qolganlar qani? Ular shu yerda. Granatani ot. Граната! Қана, олға! Бекқа! Тезрақ, тезрақ! Асирларын алып кет. Олға! Имилләмәң! Тезрақ қымырләң! Тезрақ! Qimirlama. İltimos, otmang. Qo'lingni ko'tar. Otmang. Men asirman. Tiz cho'k. İltimos, faqat otmang. Otmang. Tiz cho'k deyapman. Men asirman. Men ismim Rahmon. Polkovnik Rahmon. İltimos, tekshirib ko'ring. Mahbu harbiy havo kuchlari. To'g'ri ekan. Hammasi joyida, sir. Men bilan yuring. Batu, Batu. Seni uyga eltaman. Ketdik.
mana buni kutib oling. Qani, ol uni. Hammani diqqatiga, noma'lum qiruvchi samolyot aniqlandi. Tezroq, tezroq. Qiruvchi kim? Vudi, kim bo'lardi? Aniq Vudimi? Hozirgina yana bir qiruvchi samoga ko'tarildi. U jangarlar rahnamolaridan biri. Ovchi, eshitdingmi? Qabul, qiruvchidan ehtiyot bo'l. Ovchi tushundi. Zudlik bilan xitoylik asirlarni olib bu yerdan uchib keting. Tushundim. Tashla. Tamam, o'qdorsiz qolding. Bu davlatga borimni berdim. Baribir meni rejamni buzmasliging kerak edi. Sen yutqazding. Askar sifatida hech kimni himoya qila olmaysan. Endi esa uchuvchi sifatida ham hech kimga keraging yo'q seni. Sen bo'lsa qo'poruvchisan, hatto askar deb atalishga ham noloyiqsan. Nahot o'zingni hanuz mendan ko'ra yaxshiroq deb o'ylayotgan bo'lsang. Faqat bitta raketang qolgan. Qani bo'l, meni urib tushir. Yo'q, ularni urib tushirishimni tomosha qilishingni istayman. Shunda o'zingni naqadar notovon ekaningni anglaysan. Askar. Shafaqni ko'ryapsanmi? Nur hamisha biz tomonda bo'ladi. Qoldik. Hozir biroz silkiydi. Yetib keldingiz.
Vudi. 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 Bitirge çıkayok ki borasan. Sen borgan joyga da. Yali. Qalbi zulmatga cho'mgan odam nurni ko'rmaydi. Ovchi. Ovchi. Meni qanday eshityapsan? Ovchi, qabul. Ovchi, qabul. Ovchi. Ovchi, meni qanday eshityapsan? Ovchi, qabul. Balandlikni yo'qotyapsan. Agar yuritgich ishdan chiqqan bo'lsa, samolyotni tark et, hoziroq. Ovchi, qabul. Markazga qayta olasanmi? Qayta olasanmi? Qo'nish yo'lagi bo'sh. 13-chi yo'nalishga qo'lishing mumkin. Uchinchi raqamli harbiy qism. Tizmasida noqulay ob-havo sharoiti kuzatilar ekan. Ehtiyot bo'l. Albatta. Radar bir necha soniyada seni aniqlaydi. Hammasini tez bajarishing kerak. Xavotirlanma. Men qaytaman. Kechir. Sendan uzr so'ramagandim. Shuncha yil davomida o'zimni ovsardek hislarimni eng ahmoqona yo'l bilan ifodalamoqchi bo'ldim. Nimani o'yladim o'zi? Ortingi ergashuvchi raketa kabi tushib oldim-u, ammo qiruvchidek mag'rur turaverdim. Bu gapni allaqachon senga aytishim lozim edi. Og'ir kunlar ortda qoldi. Endi birga bo'lamiz. To abad sen bilan bo'lishni istayman. Sen kimsan?
Men mi? Wu Jiman. Vatan himoyasida ko'ksi qalqon martlar bor. Mazkur film Musaffo osmon tinchligi yo'lida parvoz etuvchi barcha yurt himoyachilariga bag'ishlanadi. Bu uslubi ilk bora 1987-yilda amalga oshirilgan. U Senegal uslubi deya nom olgan. Shaxsan men uni o'ta xavfli va ahmoqona uslub deb hisoblayman. Hech qachon bu uslubni qaytarishga urinmang. Chunki bunday uslubni har kim ham uddalay vermaydi. Joriy oyning 28-sanasida Mahbu va Xitoy davlatlari o'rtasida ilk bora tez yurar temir yo'l poyezdi ishga tushirildi. U davlatlararo do'stlik ramzi hisoblanadi.